Assalomu alaykum, hurmatli Galtiroy. Biz hozir ko'pchilik savol beryapti. 4 ilovani tuzishda lavozimlarni ID'si bo'yicha ko'rib, keyin kiritishimiz osonroq bo'lishi uchun e, qayerdan ko'rsa bo'ladi deb. Mana upravlение degan joyga kirasiz. Mana tip organizatsiya по штатным расписанию degan joyni bosasiz. Bosganingizda o'zingizni strukturangizga biriktirilgan jami to'lov turlari, gidroshyotlar mana ID'si bilan ko'rinadi. Buni sal ochib turib, qatorini ko'paytirib yana to'liq ko'rish imkoniyatingiz ham bor. Bundan tashqari o'sha so'ralgan joyi, lavozimlarni ham ro'yxatga keltirib ko'rinib turadi. Sizni strukturangizga shtat normativlari bo'yicha biriktirilgan lavozimlar, lavozim ID'si, lavozim nomlanishi, bundan tashqari tuzatish koeffitsentlari, razryadlar ko'rinib turadi. Buni ham kengaytirilgan holatda mana tartibda ko'rish imkoniyati ham mavjud. Endi misol uchun Toshkent shahrida tibbiyot birlashmalari J1 struktura kodida yuritiladi. Bundan tashqari Toshkent shahrida statsionar yo'nalishi ham bor tumanlar mavjudligi uchun budjet tasnifi bo'yicha 7073/101 paragrafdagi litsenziya ochilgan va u alohida yuritiladi. 4-ilova qilishda aynan shu statsionar yo'nalishdagi misol 7073/101 litsenziya tanlaganingizda lavozimlar ro'yxatga qaydan kelayotganini mana shu joydan litsenziya tanlasangiz J2 strukturadagi lavozimlarni, ya'ni statsionar yo'nalishdagi lavozimlarni tortib kelayotganligini ko'rsatib beradi shu litsenziya bo'yicha. Va buni ichiga kirib, lavozim bilan birga qanday to'lov turlarini tortib kelayotganini ham ko'rish imkoniyatimiz mavjud. Xuddi shu yo'nalish. Bunda ham qatorni kengaytirib to'liq ko'rishingiz mumkin va lavozimlar ham ko'rinadi. Ya'ni o'zi tashkilot J1 strukturada, lekin uni litsenziya 7073 litsenziya ham bor, u boshqa strukturadan lavozim tortib kelyapti. Statsionar bo'lgani uchun J1 ko'p tarmoqli markaziy poliklinika. Lekin uni statsionari bor. Statsionari J2 shifoxonaning lavozimlarini tortib kelyapti. Mana lavozim ID'si, lavozim nomi, tuzatish koeffitsentlari va razryadlari koeffitsiyenti bilan ko'rinib turadi. Xuddi shuni teskarisi J2 strukturada ham bo'ladi. Misol uchun J2 strukturada 7073 bo'lsa, boshqa tibbiyot birlashmalari. Bu Toshkent shaharikida, shuning uchun J1 ekan. Qolgan viloyatlardagi, tumandagi, shaharlardagi tibbiyot birlashmalari J2 da bo'lsa, boyaga ochgan joyimizda mana bu yerda bo'ladi. J2 ko'rinadi, o'zini biriktirilgan lavozimi, lekin 7073/110 litsenziya tanlaganda bu yerda J1 dan tortyapti deb yana ko'rsatib beradi. Shu holatda masalan ko'rib, lavozimlar ro'yxatini ID ko'rib turib, ID'si bo'yicha mana ba'zi o'zgaradi. Qaysi litsenziya tanlasangiz, qaysi litsenziyaga qaysi strukturadan lavozimlar, gidroshyotlar tortib kelayotgani ko'rinadi va siz lavozimlar ro'yxatini ochib olib, ID'sini ko'rib, lavozim o'zingizga ma'qul to'g'ri keladigan mumkin bo'lganini ko'rib turib, 4-ilovada shtat tuzishingiz oson bo'ladi. Bu 4-5-ilovalar bilan shtat tuzishni o'sha yangilangan versiyasini 1 yildan beri ishlatiladi. Faqat endi bu yo'g'iga mingli litsenziyadan tashqari boshqa litsenziyalarga ham shtat tuzishda bir xil podxod bo'lishi uchun, yo'nalish bo'lishi uchun hammaga 4-5-ilovalarni to'ldirib shtat jadvalini bir xillashtirib berildi. Mana 4-ilovani tuzatganda litsenziyadan tuziladi. 772/110, 7073/101. Ikkalasida ham qaysi strukturadan lavozim olayotganini ko'rib, tekshirib 4-ilova shtat bo'ladi. Bundan keyin прием, перемещение, 5-ilova va 6-ilovani qilib shtatni yakunlash imkon.